Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Bugungi mavzuyimiz заочный обучение, ya'ni sirtqi ta'lim bo'ladi. Nima uchun sizga bu qiziq bo'lishi mumkin? Hozirgi kunda mana O'zbekistonda 1 600 000 ga yaqin abituriyent bor va qabul sonlariga qarasak, maksimum 100 000 dan ortiq talaba qabul qiladi va juda ko'p o'quvchilarda mana shu oliy ta'lim muassasalariga kirish niyati bo'ladi. Lekin moliyaviy jihatdan yoki boshqa sabablarga ko'ra ochniyda o'qishga imkoni yo'q muxlislarimiz bemalol заочныйga topshirsa bo'ladi. Bugungi videomizda biz qancha bir yilga xarajat qilasiz agar заочный обучение bo'yicha sirtqi ta'limda o'qisangiz Rossiya universitetlarida mana shunga qisqacha to'xtalib o'tamiz. Birinchi navbatda o'zi заочный обучение nima? Universitetlarda odatda 3 xil ta'lim beriladi. Birinchisi ochniy, ochniyda odatda har kuni borasiz universitetga va 4-5 para dars bo'ladi. Keyingisi вечерный. Вечерный bu odatda uchun заочный ham deb ataladi. Kechki ta'lim. Bunda haftasiga 4 kun, 5 kun borasiz. Faqat kechga borasiz. Ishdan keyin mana shu 6, 7 dan keyin borib, 1 para, 2 para dars o'tasiz. Заочный обучение deysa, 1 yilni hisobiga 2 sessiya bo'ladi. Bu kuzgi va bahorgi. Mana shu vaqtda 1 oy, 1 oydan borasiz. Demak, sessiya bo'ladi 2 hafta. 2 hafta leksiya o'tiladi, 2 hafta keyin ekzamen bo'ladi. Bu qolgan vaqtda siz bo'shsiz. Bu sizga qanaqa imkoniyat beradi? Bemalol ham o'qib, ham ishlash imkoniyatini beradi. Endi keling qisqacha to'xtalib o'tamiz plus va minus taraflariga. Mana shu ustunlik va kamchilik taraflariga sirtqi ta'limni. Birinchi katta plus taraflaridan biri bu sizga ham ishlab, ham o'qish imkoniyatini beradi. Mana shu yerda bir narsaga to'xtalib o'taman. Bu qonunchilikka kirgizilgan, agar siz O'zbekistonda masalan davlat ishida ishlaydigan bo'lsangiz, o'sha sizni darsingiz bo'ladi bir oy, mana shu muddatga universitetdan spravka olasiz va ish joyingizga taqdim etsangiz, bir oy davomida sizga otpusk beradi va bu bir oy davomida sizga oylik ham to'lanadi. Sizni hech kim ishdan bo'shatmaydi yoki o'sha ishlamagan vaqtingizga ham sizga oylik to'lanadi. Bu yil juda ham ko'p biz orqali kirgan talabalar mana shu tarzda Rossiyaga borib ham kelishdi. Demak, ish joylarida ham hech qanday muammo bo'lgani yo'q. Ya'ni siz bemalol mana shu заочный обучение o'zingiz ishingiz bilan bog'lashingiz mumkin. Demak, birinchi katta pluslardan biri ham o'qib, ham ishlash imkoniyati. Ikkinchisi bu arzon kontrakt. Odatda agar ochniyda o'qiydigan bo'lsangiz, 3000 dollar kontrakt bo'ladigan bo'lsa, заочныйda o'qiydigan bo'lsangiz, 700 dollardan 1200 dollargacha bo'lishi mumkin. Bu o'rtacha 3 barobar arzonroq kontrakt degani. Keyingi plus tarafi, odatda agar siz заочный o'qiydigan bo'lsangiz, o'qituvchilar ko'pincha loyalniroq bo'ladi sizga. Ya'ni unaqa qiynamaydi sizni. O'sha avtomat olish agar vazifalarni vaqtida bajarib beradigan bo'lsangiz, darsga qatnashadigan bo'lsangiz, katta ehtimol bilan o'sha fanni yaxshi o'zlashtirmasangiz ham 3-4 yuzni qo'yib, bahoyingizni qo'yib beradi. Shuning uchun bu yerda o'qish unaqangi qiyin bo'lmaydi ochniyga qaraganda. Keyin keyingi plus tarafi qo'shimcha vaqt agar siz ishlamasangiz ham, boshqa narsa bilan shug'ullansangiz yoki o'zingiz boshqa bir sohani o'rganayotgan bo'lsangiz ham, sizda juda ko'p bo'sh vaqt bo'ladi, ham o'qib, ham o'zingiz yoqtirgan soha bo'yicha, demak, o'zingizni ustingizda ishlashingiz mumkin bo'ladi. Minus taraflarga qisqacha to'xtalib o'tamiz. Bu birinchi minuslardan biri, men o'zimni fikrim albatta, studentlik hayotining yo'qligi, ya'ni siz o'sha kursdoshlaringiz bilan xonada o'tirib, masalan, biror bir, demak, partiyalar tashkil qila olmaysiz. Odatda bir oy dars, keyin yana ishga qaytish kerak bo'ladi. Ikkinchi minus taraflaridan biri bu, masalan, biror bir narsani bajarayotgan vaqtingizda o'qituvchining yo'qligi. Ya'ni o'qituvchi sizga darsni o'tdi, keyin qo'shimcha zadaniyalar berdi. Siz biror narsani tayyorlanyapsiz, agar ochniyda o'qisangiz, kelib biror narsani tushunmasangiz, o'qituvchidan qayta-qayta so'rash imkoni bor. Bu yerda afsuski mana shu narsa ozgina qiyinroq bo'ladi, ya'ni o'zingizni bilimingizga tayanishingiz kerak. Keyingi minus tarafi bu mustaqil bajarish, ya'ni ko'pincha odam o'zi mustaqil bo'lgandan keyin, ya'ni mana sizga zadaniyalar berildi, bo'ldi, o'zingiz ustingizda ishlashingiz kerak. Bunda ko'pincha ko'p o'quvchilar dangasalik qiladi. Ochniyda har kuni o'qituvchi tekshirib turgandan keyin ozgina samaradorlik balandroq bo'ladi. Endi keling qisqacha xarajatlarga to'xtaladigan bo'lsak, birinchi mana shu O'zbekistondagi, keyin Rossiyadagi o'quvchilarni xarajatlarini qisqacha aytib o'tamiz. O'rtacha agar kontrakt o'qiydigan bo'lsangiz, Moskva shahrida 600 dollardan 1200-1300 dollargacha kontrakt narxi bo'ladi. Agar o'rtachasini oladigan bo'lsak, 1 yilga kontrakt 700 dollar xarajat qilasiz. Bu ikki bo'lib to'lanadi, demak 350 dollardan sizni xarajatingiz ketadi. Keyingisi bu Rossiyaga borib kelish. Hozir bu masalan 2020 yil onlayn bo'ldi, lekin 2021 ham endi katta ehtimol bilan onlayn bo'lishi mumkin, lekin
maqsadni period qilish deb olmang O'zbekistonga. Mana 1 yil o'qiyman, onlayn o'qib olsam, keyin period qilaman, yo'q. O'sha yerga borib o'qish umuman boshqa narsa, umuman boshqa saviya bo'ladi. O'sha kursdoshlaringiz har xil, universitet muhiti, yaxshi bilim olasiz. Shuning uchun birinchi navbatda maqsadni bo'ldi, borib o'qiyman o'sha yerga deb olish kerak. Agar siz samolyotda borib qaytadigan bo'lsangiz, biletni bir 15-20 kun, bir oy oldin olib qo'yadigan bo'lsangiz, ancha arzon olasiz. O'rtacha bilet narxi, agar tuda-obratni bir oy oldin olib qo'yadigan bo'lsangiz, $350-$400 tashkil etadi. Biz qisqacha mana shuni hozir maksimum deb olamiz. Masalan, $400 xarajat tuda-obratni bilet olishga. Demak, ikkita sessiya bo'lsa, sizning 1 yillik biletga xarajatingiz $800 bo'ladi. Ya'ni Moskvaga borish, qaytish. Kuzgi semestr uchun, keyin yana borish, qaytish. Bahorgi semestr uchun $800 1 yilga bu. Demak, $1,500 bo'ldi umumiy xarajatimiz va bunga yana biz $100 xarajat qo'shamiz. O'sha ikkita semestrga bir oy bir oydan Moskvada ijarada turish. Endi ko'p holatlarda, lekin agar siz o'qishga kirayotgan vaqtingizda ariza qoldirsangiz yotoqxonaga. Bu yerda universitet sizga o'sha kelgan bir oy vaqtingiz uchun yotoqxona ta'minlaydi. Bu sizga, demak, bepul yoki juda ham kam summaga tushishi mumkin. Demak, o'rtacha xarajatimiz bir yilga $1,600 bo'ldi. Bu summa sizga birdaniga kerak emas. Buni, demak, ikkita semestrda bo'lib-bo'lib kontrakt to'lanadi va biletlarga ham xarajatlar o'rtacha ikki bo'lib to'lanadi. Ya'ni $800-$800 umumiy 6 oyga xarajatlarni bo'lsangiz bo'ladi. O'rtacha summada hisoblaydigan bo'lsak, demak, 16,5 million atrofida bir yillik xarajatingiz ketadi. Hurmatli muxlislar, hozir men sizlarga kontrakt summasini aytdim. O'rtacha $600-dan $1,200-$1,300 xarajat qilasiz deb. Lekin agar siz rus tilini xatya bo 30%-40% bilsangiz, fanlardan ozgina tushuncha bo'lsa, bemalol budjetga kirish imkoniyati ham bor. Mana bemalol ko'rsatilgan Telegram raqamlarimizga murojaat qilishingiz mumkin va biz sizni bilim saviyangizdan kelib chiqib, qanaqa budjet o'rinlari bor, qanday qilib siz, demak, Rossiya Federatsiyasida sirtqi ta'limda bepul o'qishingiz mumkin. Mana shu to'liq o'qish davomida bu haqida ham to'liq ma'lumot beraman. Endi qaysi yo'nalishlarga kirish va aynan qaysi sohalar hozir aktualni, o'sha masalalar bo'yicha mana Telegram raqamlarimiz bor, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Biz siz bilan gaplashib ko'ramiz. Tilni qanday bilasiz, vaqtingiz qanday? Mana shu narsalarga qarab sizga mos keladigan yo'nalishni taklif etamiz. Kim bu yerda nima uchun biz bilan o'qishga kirgan sizga ancha qulay bo'ladi. Mana shu narsaga qisqacha to'xtalib o'tamiz. Ko'p o'quvchilarimiz universitetga kirgan vaqtda sistemasini tushunishmaydi. Ya'ni qanday o'qish kerak, qanday, masalan, darslar lichni kabinetdan qilinadi, qanaqa spravka olinadi, mana shu tushunishmaydi. Biz orqali kirgan o'quvchilarga polniy biz konsultatsiya o'tamiz, чтобы ular keyingi darslarda qiynalmaslik uchun. Keyin bizda hamma qiyin fanlar bo'yicha o'zbek tilida tayyorlangan video kurslar bor. Ya'ni juda ko'p o'quvchilar o'qishga kirganda matematikadan, начертательная геометрия, инженерия, графика, fizikadan qiynalishadi. Bizda mana shu, demak, fanlar bo'yicha o'zbek tilida tayyorlangan yaxshi kurslarimiz bor. Buni taqdim etamiz. Malakali o'qituvchilarimiz o'zbek tilida yordam beradi. Shu orqali siz ozgina harakat qiladigan bo'lsangiz, fanlaringizni muammosiz yopishingiz mumkin bo'ladi. Bundan tashqari o'qish davomida ham biror qiyinchilik bo'ladigan bo'lsa, mana shu oddiy boya aytganda ishxonaga taklif o'sha beriladigan biror spravka yoki boshqa bir hujjat kerak bo'lsa ham bemalol bizga murojaat qilsangiz, biz orqali kirgan o'quvchilarga 1 yil davomida onlayn poddeshka ko'rsatamiz. Shuning uchun meni fikrimcha заочный обучениеда o'qish ancha qulay. Ko'p yurtdoshlarimizga bemalol murojaat qilishi mumkin. Agar siz Rossiya Federatsiyasida ishlasangiz, undan ham qulay. Faqat Rossiyada ishlasangiz, bitta iltimos, oldindan bir og'iz aytib qo'yishingiz kerak ish beruvchiga, mana shu sizni o'qishingiz to'g'risida. Ko'plar aytadi, yo'q, men hozir ishlayapman, universitetga bora olmayman deb. Agar siz ish beruvchiga ogohlantirib qo'ysangiz, mana men 2 oydan keyin 20 kun darsim bor, universitetga borib, darsga boraman deb aytadigan bo'lsangiz, katta ehtimol bilan ko'p ish beruvchilar bu narsaga qarshi bo'lishmaydi. Hurmatli muxlislar, e'tiboringiz uchun rahmat. Mana shu sirtqi ta'lim bo'yicha qanaqa savollar bo'lsa, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Bu yerda budjetda o'qish imkoniyati ham bor. Agar biz bilan bog'lansangiz, polni tushuntiramiz va bemalol ham kontraktga, ham budjetga kirish sizda imkoniyati mavjud bo'ladi.